Kazinoda boshlaymiz. Так, stream qilamiz, nasib bo'lsa. Так, ko'ramiz. Hozir birinchi очередь Gamesdan balans bitta ko'paytiramiz va kazinoda stream qilamiz shu pulimiz bilan, ko'ramiz. Linebet kontora kiramiz, bolalar. Maza qilib tomosha qilsangizlar bo'ldi, короче. O'ynaymiz, mana kirdik. Linebet kontora. Bu bunaqa ilovaga kirish uchun YouTube'da unaqa YouTube'dagi unaqa biosida Telegram kanalimizga o'tib olasizlar, o'sha yerda полный o'rgatilgan qandoq ссылка sidan o'tish kerak. O'zini original ilovasi bor, o'tasizlar ro'yxatdan, ссылка si bor. Agar kim tushunmasa, bolalar, o'rgatamiz. Qani, boshlaymiz. Agar желание bo'lsa, bolalar, majburlamaymiz sizlarni. Boshlaymiz. Menu bosiladi pastdan va Gamesdan balansni bir ko'paytirib ko'ramiz. Так, bu yoqdan har xil o'yinimiz bor. Bitta samolyotcha bor. Kamikez o'ynaymiz, mayli. Давай. Bir omadimizni sinab ko'ramiz. Manimcha, strategiya qilib yutishimiz kerak. Boshidan boshlaymiz. Так. Qanchadan boshlaymiz? 200 mingdan boshlaymizmi? Yo'q, kerak emas. Да, 700 mingdan boshlaymiz. Так, birni bosamiz. 5 5 va 1. Bolalar, нормальный. Bitta o'rtada katta summa ketdi, ko'rdingizlar. Bunaqa qilmasligi kerak. Повторно, блядь, katta summa urib olmasam, bolalar, bo'lmaydi. Sababi ko'rdingizlar, qanaqa bir katta katta summani urib oldi. Boshlaymiz. Блядь, bir. Нормальный. Yaxshi, блядь, bolalar, ko'rdingizlar. 6 million 300, bolalar, bizada уже soqqamiz bor. Блядь, azartga berilib ketmadim, bolalar, man постоянный shunaqa o'ynaymiz. Bir xil bolalar bor, demoda o'ynaydi, блядь, tushunmaydi, сука. Bolalar, depozit qilamiz, o'ynaymiz, biza kayfiga o'ynaymiz. Kayfiyatni ko'taramiz просто, bo'ldi. Ko'rdingizlar, Kamizon o'yini, bolalar. Linebetda поиск bersangizlar ham chiqaveradi, chiqadi. Так, выйти qilamiz. Продолжение qilamiz. Забрать bosib olamiz. Yaxshi. Balans, bolalar, 12 million 381 ming, ko'rdingizlar. Нормальный ishlab oldik, короче. Так, chiqamiz asli. Surishimiz kerak, kerak emas bu yoqda o'tirish, bolalar. Shu, bolalar, ko'rdingizlar, bizani YouTube kanalimizda VIP Casino. Так, biza man o'rgataman sizlarga, ana shu VIP Casinoni bossangizlar ustini bizani Telegram kanal o'tib oladi. O'sha yerda original o'zini ilovasi bor Linebetni. Bemalol ro'yxatdan o'tib, admin qo'ygan biza, adminga biron savollaringiz bo'lsa yozamiz va nima muammo bo'lsa, birgalikda yechib topamiz, bolalar. Bartaraf etamiz. Mayli, bolalar, sog' bo'lamiz. Shu videomizga, bolalar, layk bosib qo'yamiz va Linebetni o'zini original ссылка sidan o'tib, ro'yxatdan o'tamiz va kommentariyga o'sha ID chiqadi, o'sha IDlaringizga pul tashlaymiz, kommentariyga yozamiz. Bu ikkinchi уже video chiqarayotgan vaqtimda random major orqali g'oliblarni qilamiz, розыгрыш qilamiz. Uchta obunachimizga 50 mingdan IDsiga tashlab beramiz, bolalar. Так. Mayli, bolalar, sizlar bu kazinoda edingizlar, sog' bo'lamiz.